Ko'rpangga qarab oyoq uzat degan. Ko'rpa 20 santimetrmi? 15 santimetr oyog'ingizni cho'zing, bo'ldi, bo'ladi. Nima kerak quruq karandalikni, quruq olibtachilikni. O'zi bir oyda o'zi 7 million zo'rg'a pul topadi. 3000 dollar nasiyali narsani olib oladi. Nima bo'ldi? O shunaqa qilib mashina mindingiz. Nima толк, nima olib beradi sizga shu? Xo'p, mana xo'p, siz telefon deydi. Xo'p, orqada olmasi bor falon bugun. Xo'p, oldingiz. Nima bo'ladi? Nima o'zgaradi? Telefoningiz o'sha 12:00 yo telefoningiz hozirgi chiqqan yangi 16. Xo'p, siz man deydi, man o'sha soltamadman deydi. Nima o'zgaradi? Taka bo'lsin, sut bersin. Hozir shunaqa yoshlarning ichida afsonaviy boyiyman deb turib botib ketdi, ishoning. Вообще rasvo tushib ketdi. Ota-onasi boshini ko'tarolmay qolyapti. 10 ming, 50 ming, 100 ming oddiy hol. Ha desa, ana 100 mingga tushib beribdi deydi. 100 ming so'mmi desangiz, yo'q deydi, dollar deydi. Ho tushimizda ham 12 ming, 13 mingdan oshig'ini ko'rmayapmiz hozir tushda ham. Ikki pachka ham kirmayapti tushga hozir. Deganim, bolalar, yolg'on hayotga aldanib qolmanglar. Yengil hayotga aldanib qolmanglar.